Dadası. Ha? Qizingizga kelib turgan sovchilarning hammasini o'g'illari kelibdi. Gaplashaman deganingiz uchun. Bir-biridan yaxshi yigitlarga o'xshaydi. Bir qo'yaymi? Sen qatdan bilasan yaxshiligini bir qarashdi. Manaqa chaqirsa men o'zim suhbat qilib, ichidan bitta parosatlisini tanlab olaman deb. Oq qora farqiga boradigan. Bor chaqir. Kelinglar, valiki masalan. Nima qilib sen men ko'tarib yuribsiz, kiyovlar? İnsan uzoq yillar baxtli yashash uchun avvalo oilani poydevor mustahkam bo'lish kerak. Poydevor mustahkam bo'lish uchun sementni yaxshi yomonni farqiga borish kerak. Mani tanlovim to'g'ri ekan sement. Men bu gapim bilan nima demoqchiman? Qizingiz umrim oxirigacha baxtli qilaman. Kiyovmisan, kiyov? Yo'q, kiyov emas, o'g'il, mana o'g'il. Dada, o'g'lim. Nohaqlik! Bilan gaplashmadingiz-ku? Hey dadasi. Ha, o'zingiz ham kiyovlar bilan gaplashaman degandingiz, oq qoran farqiga boradigan, yaxshisini tanlab olaman degandingiz. Qolganlarichi? Sement farqiga borgan odam oq bilan qorani ham, hamma narsani farqiga boradi. Keyin to'g'ron ega sementni ishlatgan oiladan hech qachon yomonlik chiqmagan, chiqmaydi ham. Turyoqaliga kelishiga aralashma.